Assalomu alaykum, hurmatli pompaloqlar. Doktor Pari sizlarga o'sha podvaldagi, machit tagidagi podvaldagi do'konni ko'rsatadi. Shunda do'konimiz J78 bilan 80-do'kon. Ichkariga marhamat. Hurmatli xaridorlar, ya'niki men hozirgi videom faqat оптом chilar uchun, hurmatli оптом chilar va оптовичка lar. Hamma shimlarimizni любой turdagi, xohlasangiz светлый jinsilar, xohlasangiz mana bu джинсовка lar, boyfriend, toshli, toshsiz, mana bunaqa евростиль, mana bunaqa toshlilarni, mana bunaqasi, anavi burchakdagilar, любой modeli, gulli, gulsiz, hamma hammasini sizlar uchun скидка ga tushirganmiz. 95 ming so'mdan qilib beramiz. To'g'ri eshitdingiz, 95 ming so'm pachkaga. Yana yetmaganiga yana bitta bonus подарка si bilan qilib beramiz. Bonus подарка ga sizni savdo qilishingizga qarab 100 ta shim olganga чётко bitta zo'r shimni pachkasi bilan подарка da shundoq реально ichiga qo'shib beriladi. Faqat оптом chilarni o'ylab, Duxtari Parini muxlislari, оптом chilari, donachilar, yaxshilab eshitinglar, butun bozori, butun O'zbekistonni aylansangiz ham bunaqa narx, man sizlarga 100% javob berib aytaman, 95 ming so'mga даже Xitoy o'zidan borib ololmaysizlar. Bu gapimizga javob beramiz. Bu gapimizga ham javob beramiz, tovarimizga ham javob beramiz. Kelinglar, xarid qilinglar. O'sha podvaldagi do'konimiz J78 bilan 80-do'kon sizlarga har doim xizmatinglarda. O'zim bo'lmasam, albatta Qamariddin bo'ladi. Bu yerda Qamariddin, eng главный si Qamariddin. Alo, telefon nomerlarini qoldirib ketaman. O'g'il bola bola, shundoq заказ qilasiz, shundoq pulini to'laysiz, yonida подарка si bilan sizlarga yetkazib beriladi. Xohlasanglar, доставка dan chiqarib beramiz. Доставка xizmatlarimiz 12 viloyatga ishlaydi. Biz bilan ishlaganlar hammanglarni yaxshi ko'ramiz. Hurmatinglar biz uchun cheksiz.